Sizlar bilan man Xurshid Paboyik, ya'ni Xurrik 998. Biz bugun sizlar bilan Minecraft o'yinini o'ynaymiz. Bugun biz mana shu rekerni soxtasi bilan o'ynaymiz, ya'ni ukam bilan. Так, bu karta qanaqa? Qanaqa Lucky Block? Qanaqa karta? Bu karta islandlar bo'ladi. O'sha islandlarni ichlarida Lucky Blocklar bo'ladi. PvP jang ulashingiz kerak. Lucky Blocklardan nima tushsa, o'sha narsalar bilan, masalan, qilich, blok shular bo'ladi. Bu islandda bu islandlarga o'tib, выживание qilib, bir-birlarini urib, zo'r o'zingizni zo'r ekaningizni isbotlashingiz mumkin. Ukam, qanisan? Do'stlar, hozir ko'rdik. Qani bu ukam endi? Qayerdasan? Ukam. Ukam qayerdasan? Bir minut do'stlar. Mana keldi. Hozir o'yinga kiramiz. Keyin kim zo'r ekan? Skinchasini qaranglar, menga qara. Voy voy voy. Voy voy voy, ko'tingni qisib o'tirsang voy. Voy bilan. Opinskey. Birinchisi omadsizlik. Davomi ham omadsiz bo'lmasa bo'ldi. Ha, aytdimmi, bloklar ham tushadi. Voy voy voy, omadliman. Voy voy voy. Omadimni qarang, qaranglar bilan. Buni olmozni birinchisini olamiz. Hozir bir minut do'stlar. Mana ukam keladi o'zi. Kelmaydi, gapiradi. Bile o'zimni o'ldirib oldim bilmasdan. Bu men o'zimni o'zim qasddan o'ldirdim. Chunki ukam biri bozor bo'lsin dedim-da. Uka-ku, bu ukam. Ukam. Ukam, nima deysan? Diqqatingni qiz bila. Tez karta nima bo'lsin? Do'stlar, videoni kesishga majburman. Bu karta tuzal, endi boshqatdan nima bo'lsin? Do'stlar, mana karta boshqatdan spam bo'ldi. Ketdik. Bu qumli orol ekan. Bu. Ukam kel. Hozir. Islandlarning orasida. Skinchasini qaranglar. Menga qara. Zo'r ish qilyapman. Kim? Astag'firullah. Ko'zingni qisib o'tirmaysanmi ukam? Normal ishlar qilib yur. Menga faqat omadim kelyapti. Menga ham birinchisiga omad keldi. Ikkinchisiga omad keldi. Yomon odam ekanman. Creeper tushdimi? Yo'q, o'ldiradigan narsa. Nima edi o'zi? Mobmi, shunaqa narsami? Baq qildi, meni jonimni oldi. Creeperchami bilan? Inisinikiga kirib ketdi. Sekinma. Hazil bunaqa bo'lmaydi. Shunaqa. Sen uchun shunaqa bo'lsa, men uchun shunaqa emas. Короче, o'yinni o'ynaylik bo'ldi. Voy, omadimni qarang. Men bu akani o'ldiraman deb o'zim o'layotgandim. Bu ana yana blok. Bu menga tuxum kerak bo'ladi. Nega desanlar? Bu tuxumni olamiz. Nima qilamiz? Yaramas. Tuxumni olib otamiz. Boshqa islanddan boshqa islandga. Qarib murda. Tushundinglarmi? Yo'q, tushunmadim. Nima? Tuxumni olsam bo'ldi endi. Menga tres bo'ladi. Vallahi buni o'ldiramiz. Bugun hamma bilan ko'ringlarmi? U ana qilish. Bu olmos kerak bo'lmaydi. Qora ochsa olamiz buni. Senga qilish kerak olmos. Shu vaqtinchalik kerak bo'ladi. Mana buni bu yerga qo'yamiz. Buni bu yerga qo'yamiz, buni bu yerga. Hay, buni bu yerga qo'yamiz. Temir shundasizmi? Ketdik. Temir yo'qmi? Bo'stonga boraylik. Aytgancha, bu ukamning ismi Zarshidjon. Mana yaxshi narsa chiqmayapti-ku, bolalar. Нормально. So'kinma, so'kinma desam o'zing so'kinasan. So'kinadigan ish bo'ldi-da. So'kinma. So'kinaman bilan. Nima qilasan? Buni bu yerda qo'yamiz, buni bu yerda qo'yamiz, bu bloklarni yo'ldan o'tishga qo'yamiz boyagidek. Bolalar, endi pastga tushamiz. Hamma narsani tayyorlab. Nima tushdi bular birinchi? Astag'firullah, astag'firullah, astag'firullah. Men o'rtadaman. Hozir boraman-u, qayerda? O'rtada tort bor. Ko'rsang ko'rasan, ko'rmasang kelsang ko'rasan deydilar. Hay, shuni kerak, shuni kerak. Tak. Bola bu yerga lucky blok qolib ketibdi-ku. Bu meniki. Ya. Yana zajgalka bilan opasini Meniki faqat olmozli qilich. Nega? Nega aytib yubording ukam? Nimaga aytamiz ya? Qo'limiz och ekan bolalar. Voy. Menga regeneratsiya tushdi. Ya. Qattasan. Yaxshimi? Qattasan deyapman. Yaxshimi? Qayerdasan deyapman. Qanaqasan deyapman. Mana bu tortni qara. O'rtasi qolgan. Shuni ham Voy, bila do'stlar. Kirpini onasinikin. O'zimni o'ldiraman, отравление. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Do'stlar, ko'rdingizlarmi? Yaramas creeper qildi hammasiga sababchi. Buni mana bu dalboyni u nima qilardim? Yutardim mana shu. Ko'tini nima qilib o'tiribdi-ku. Astag'firullah. Tavba. Hay, bolalar, sizlar bilan yana bir marta Xurshid 998 yana keladigan videogacha ko'rishguncha, aytgancha bu videoga like va obuna esdan chiqmasin bolalar. Shu tug'ilgan kunimgacha 100 ta bo'laylik bolalar. Bo'la olamizmi? Nima deysizlar? Aprelgacha bo'la olamizmi? Men sizlarga ishonaman. Davay bolalar, sizlar bilan Xurshid Pabuk bo'ldi. Keyingi videogacha ko'rishguncha xayr. Xayrdi. Xayr bolalar. Negr. Negr. Yo'q, o'zing.